Assalomu alaykum. O'choqda osh qilganda kulni tashlab yuborishga shoshmanglar. Bugun kuldan ekinlarimiz uchun oziqqa tayyorlaymiz. Uning uchun mana bir pela suv kulni bir chili suvga aralashtiramiz. Issiq suv bo'lsa bir kun davomida aralashtirib tursak, bu ishqori suvga chiqadi. Bu ishqori kuchli hisoblanadi. Hattoki bunda ilgari kir yuvishga samarali vosita hisoblangan. Endi biz buni ishqorni pasaytirib neutral holatga keltirishimiz uchun yo limonni kislota yo yantarni kislotadan foydalanamiz. Bir choy qoshiqda qo'shib yuborsak, bu neutral holatga keladi. Limon kislotasini qo'shganimizdan keyin ekinlarimiz o'zlashtira oladigan ko'rinishga o'tadi bu. Bu oziqamizda azotdan tashqari hamma mikro va makro elementlar bor. Shuning uchun buni buxori ikkinchi yarmida foydalangan yaxshi. Ekinlarimiz o'sib olgandan keyin uje gullarimiz g'unchalagandan keyin o'shanda gullarimizning rangi yorqin bo'ladi, mevalarimizning mazasi shirin bo'ladi.